Assalomu alaykum. E'tiboringizda yana Beshariq tumani axborot kutubxona markazi. Sizlarga navbatdagi kitoblarni tavsiya qilamiz. Imtihonga kirib, savollarga bir nuqtasiga qaramasdan javoblarni belgilab chiqib, talabalikka tavsiya etilgan abituriyentlarimiz uchun g'olib atari. Farzand o'qishga kira olmasdan super kontraktda o'qimoqchi bo'lgan ota-onalarimiz uchun esa ta'limga tikilgan sarmoya kitobini tavsiya qilamiz. O'qishga kira olmagan yigitlarimiz uchun otamdan qolgan dalalar, qizlarimiz uchun esa qiz bolaga tosh otmang asarlarini tavsiya qilamiz. Turmushga chiqib talabalikka tavsiya etilgan qizlarimiz uchun esa duo olgan kelinchak asari. Farzandingizni o'qishga qiziqtira olmayapsizmi? Balki u sportga qiziqar. Siz uchun futbol qiroli asari. Farzandingizga ta'lim-tarbiya berishda qiynalyapsizmi? Unda ota-onalik san'ati. Barcha xotin-qizlarimiz uchun xoh ishchi bo'ling, xoh o'qituvchi, shifokor, o'z huquqlaringizni ayollarga huquqiy madad kitobi orqali bilib oling.